بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الرحمن الرحيم. الناقض الرابع من نواقض الإسلام قال رحمه الله. إسلام بزوجة أمالردن تورتنجس. رحمه الله أتلر كي شيخ يعني محمد بن عبد الوهاب. ومن اعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه أو حكم غيره أحسن من حكمه كالذي يفضل حكم الطواغيت على حكمه كفرايا. شجايين بوردهم. يعني محمد بن أوهاو يتيبتي كي كمي كي إتخاط قصة Peygamberimizin yollardan başka yolunu o kişinin yolundan kamildir bir itikad kısa. İbarat itibar kıyırlar. Resulullah'ın yollardan başka yolunu kısa demek istemez. O koyan adam kafir bulursa hemen kafir olup geçirerek. Yani Resulullah yollardan başka yolda tık koysa bitti adam. Şunu koyanlı gibi özü bilen kafir olup kalır mıydı? Çünkü kim nümayeni kısa elbette o şahane yakışıklı öyle kıladı da. Mesela bir insan bir sünnet terk kıladı mı için? Şunu güya ki kılmazdıydı yakışı da öyleydi. Güya ki bir insan bir haram iş koyardı mı için? Şunu kılıçlı yakışı da öyleydi. Eti yaptı ki şunun için gap kılıçlı demez. Ne kılıp kısa? İtikad kısa. İtikad. Gap ne de? İtikadda. Resulullah yoldan başka yolda kamildir. Şunca ki kıladı mı? Ne kılıp kıladı? İtikad kılıp kıladı. Yani şimdi adam kafir bulan. Yani şimdi adam kafir bulan. Ya ki başkanın hükmünü o kişinin hükmünden yakşı dese başkanın hükmünü o kişinin hükmünden yakşı dip itikad kısa yani hani bunda hamunumu buladı o kafir buladı. Burada iki gap var demek. Birincisi hadi, ikincisi hüküm. Hadi ne dedi gene? Yol edi gene Resulullah. Resulullah da yol edi gene. Onun için hükümem kırı uğradı. Onun için hulklar mesela kırı uğradı. Mesela kalın Resulullah sallamını siyaretlerdeki hulklar mesela Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sakallı bu geldiler. Kulukları, taşkardaki sıfatlardan biri. Mesela Rasulullah müsvak işleti yürgeller. Mesela Rasulullah sünnet gibi muhakkak giyin geldiler. Yani topuğundan pastuk giyme geldiler. Yani bu Rasulullah da hadiyun nebi değiller. Hükümmez bu, doğru mu bu? Bu hükümmez. Rasulullah da hadi yani yolları hayattaki. Ya ki Rasulullah mesela ayollarına giyen muameleleri. Ya ki Rasulullah da farzatlarına giyen muameleleri. Rasulullah da kullarına giyen muameleleri. Kulun kuşuna giyen muameleleri. Hemen. Kim indi şunu keseydi, bomedi bu işler dese, onun mahvol bu yürüyüşünü karabını dese, mesela bir adam poğaçasını, topuğunu yarımından kılıp kesip ogen bursa. Bunu yürüyüşünü karabını dese, bir adam bir soğuk işler yürüyenliği gibi bunu karabını, şeyden yürüttü dese. Bana bu numadiler de hukumge karşı çıkışmaz, bu numage karşı çıkı yaptı, Resulullah'ın yürüge. Peki sakal demez karılasa mesela. Ben bunların hemmesi Resulullah'ın yürüden başka yolu kamul bir itikad kılıç bulaydı. Peki Resulullah'ın hükümünden başkanın hükümünü kamul deyip uyleşlik bursa, bazılarının gereki işte tağutlar hükümlerin afzal dib bilse ala hukmihi kimin hükmüden? Resulullah hükmüden. Hizami demek kimge kaytadı? Resulullah ki Resulullah hükmüden tağutlar hükmünü afzal dib bilse kelledi yufaddilu. Hani bu adam ne buladı? Cevabı kafir buladı. Fakat kafir adı yani. Ben şu kaydanı şerhle ettim. Bunun delil hazır kilitledim yok mu bilmedim. Aslında bunun delil var. Allah Teala'nın sözü en esası delil bizge bunda bu kayda Osman'da alınmege. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَرِهُ مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَأَحْبَتُ أَعْمَلَهُمْ. Bunun sebep Allah ular Allah nazil kıyken nâseler yaktırmadı. Resulullah'ta yürüşüyem, türüşüyem, kıyken hükmüyem hemmesini mi? Allah nazil kıyken nâse. Ular uşan yaktırmadı ama şu için Allah ularda amellerini habete kıldı. Lug-i Arabiye'de kayda var. Değil mi? Lug-i Arabiye'de kayda var. المضاف الى الضمير تعم ضميرге изофа қилинган исм умумни билдиради яъни масалан амали десам амали десам нимага нимани изофа қиляпмиз замирге амал деган исмни изофа қиляпмиз бу деганлиги жами жами ва амали деган умумни билдиради
zamirga ismni izofa qilinishligi xoh u ism mufrad bo'lsin, xoh u ism jam bo'lsin, nimani bildiradi dedik? Umumni ifoda qiladi. Amali desa nima degani bu? Jami'u a'mali degan. Bunga dalil Alloh taolaning so'zi: "Va in ta'abtu ni'matalloh la tuhsuha." Agar Allohning ne'matini sanasanglarmi yoki ne'matlarini sanasanglarmi? Ma'nosi nima shu oyatda? Hisob kitobiga yetmasanglar. Ha, ne'matlarini. Nimaga larini deb ma'no beryapsiz? Ni'matalloh deyapsiz. Ne'matun nima degan? Ne'mat bitta ne'mat u, to'g'rimi? Ne'matning jami nima bo'ladi? Ni'amun bo'ladi. Nimaga va in ta'uddu ni'amalloh demayapti-da, ni'matalloh deyapti. Chunki yuqoridagi qoida ishlayapti bu yerda. Ya'ni zamirga yoki bir shaxsga izofa qilinsa bir ism umumni bildiradi. Demak, hozir ni'matalloh degandan maqsad nima edi? Ni'amulloh degani. Va in ta'uddu ni'amalloh degani. Allohning ne'matlarini. Shuning uchun ham aytayapmizki, Alloh taolo haligi oyatda nima dedi? Zalika bi annahum karihu ma anzalallohu fa ahbata nima? A'malahum. Humga nimani izofa qilyapti? A'malni izofa qilyapti. Bu degani fa ahbata jami'a a'malihim degani. Nima ekan? Fa ahbata jami'a a'malihim. Alloh ularni hamma amallarini habata qilardi. Kimni Alloh hamma amallarini habata qilardi? Kofirni. Demak, ana bu oyat dalolat qilyaptiki, Alloh nozil qilgan bitta narsani yomon ko'rish kufr bo'ladi. Alloh yozib nozil qilgan Rasulullohni bir yurish turishimi u, Rasulullohni yoki qilgan bitta hukmimi u, shuni yomon ko'rish nima bo'ladi? Kufr bo'ladi. Shuning uchun aytayaptiki, Alloh ularni hamma amalini habata qilardi. Balki bayanuhum kalihum anzalalloh fa ahbata amalahum. المسألة الأولى برنت مسألة أما المسألة الأولى وهي من اعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه كم اعتقد قصة رسول الله نين يول لردن باشقة يول ن أكشن يول دن كامل دب اعتقد قصة بس بمسألة كي رسول الله يول كامل باشقة يول قاخد اشرالي كورن سهم كامل إما سديك يارك فوزيل ابن عياز قصة نشارة قل ديكو فوزيل ابن عياز أغل ولغن دن ما قل دي كل دي Rasululloh o'g'illari o'lganda nima qilgandilar? Rasululloh o'g'illari o'lganda yig'lagandilar. Innal ayna la tadma' dedilar u. Va innal qalba la yahzan degandilar. Va la naqulu illa ma yurdi robbana. Lekin nima? Bu og'izdan faqat Robbimiz rozi qilgan gap chiqadi. Ko'z yig'laveradi, qalb mag'zub bo'laveradi, lekin og'zimizdan faqat Robbimiz rozi qilgan gap chiqadi. Shuning uchun Ibn Taymiyadan so'raganlar dedi-ku, nimaga Fuzayl yig'laydi, kuladi Rasululloh yig'laganda? Qaysi komil? Albatta chiroyli ko'rinadigan, lekin qaysi ne qaraganimizni. Go'yoki sabrli ko'rinayotgan odam kim? Fuzayl. Go'yoki sabrli ko'rinyapti-da. Lekin mayli Fuzaylning sabri o'z yo'liga. Ibn Taymiyo rahimulloh nima degan? Mana shu gapni javob bergan mana shunda shu haligi aqida qanday mustahkamligini bildiradi. Biz aqidaga shunaki bizning aqidamiz chiroyli narsalarga aldanib qolavermaymiz biz ya'ni. Bizda aqidamizda sobit so'z bor. Xayrul hadi hadi Muhammad dedikmi? Akmalul hadi akmalul Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Akmalul hadi hadi Muhammad. Eng komil yo'l Rasulullohning yo'li dedikmi? Demak, Ibn Taymiyo Rasululloh aytgan hadi nabiyina akmal degan. U yerdan o'tirmagan. Agarchi fuzoylik chiroyli ko'rinsa ham. Nimaga hadi nabiyina akmal bo'ladi desa, chunki Rasululloh ko'zga haqqini beryapti. Ko'z yig'laydi, ishi shu. Qalbga haqqini beryaptilar. Qalb mahzun bo'ladi. Tilga haqqini beryaptilar. Til nima qiladi? Robbimiz rozi qilganligini gapiradi. Fuzoylik niyoz bo'lsa yig'lamayapti ham, hech narsa qilmayapti, faqat kulib beryapti-da, bu kulish degan haqni ado qilyapti, xolos. Uchta haqni ado qilgan zot buyukroqmi, bitta haqni ado qilgan zot buyukroqmi? Uchtani ado qilgan buyukroq. Ana shuning uchun aytganki, hadi nabiyina akmal degan. Ana bu aqida deyiladi. Bizga chiroyli ko'rinib qolgan narsaga sotib yuravermaymiz bizimizni eng komil hidoyatimiz degan. Shuncha aytdiki, anna man i'taqada anna ma g'ayra hadi nafsan akmal min hadihi. Kim i'tiqod qilsaki Rasululloh yo'lidan boshqasini yo'li komilroq deb o'ylasa Rasululloh yo'lidan. Bu endi mayda-mayda masalalar ham kirib ketaveradi shuning ichiga. Masalan, Rasululloh qilmagan har qanday bid'atni bitta odam chiqib qilib shuni sunnat deydi. Bu nima degan bo'ladi? Xuddi shu gapni gapirgan bo'ladi-da. Rasulullohning yo'lidan shu yo'l komil degan bo'ladi. Chunki Rasululloh qilmaganmidi o'shani? Bu odam qilyapti. Nimaga qilyapti? Chunki komilroq deb o'ylayapti-da. Mayda shuyda masalalar gohida kirib ketadi mana shu masalandagi. Masalan, haligi vasvas odamlarga shunaqa deb nasihat qilinadi. Gohida haligi odamlar vasvas bo'lib qolib, 100 marta tahorat qilaveradi, yuvaveradi, ish qilaveradi. Vasvas bo'lib qoladi-yu. 3 marta yuvadiganiga yetmagandek 10 marta yuvadi. O'sha odamlarga aytiladi-da, nima bu sen komilmi sen yo'ling? Rasululloh yo'lidan. Rasululloh nima dedi? Eng komil shu dedi. 3 marta yuvishlik dedi. Shuning uchun bundan komil bo'lmaydi deydilar. Bundan komil bo'lsa u shayton bo'ladi. Shaytondan bo'ladi. Qo'ying, taqsirlar bilan o'ynamang, xayol bo'lyapsiz.
Amma meselatul ula men i'taqada anna gayra hadiyin nebisen ekmel min hadiyihi fahiyye meselatun azimetun hatiratun. Bu demek değil mi? Katta büyük hatarlik meselatun. Taradda bi mu'taqidiha ya ki turdi desek turra bularken. Turdi bi mu'taqidiha ilal cahimi. Turdi digenliği yıkta digen. Arda yurdi den onu digen. Turdi digen digen. Halak kılar, yıktadır. Uzun itikad kılıçısını cehennemde yıktadırken mesele bu. Mu'taqidiha. Hazem bir demeye yıktarken? Ha? Bir mu'taqidiha. Ha? Hazem bir. Kılıçıya yıktan. Ha, ha. Bir mu'taqidiha digen deki. Hani kurduz mu? Kalka yıktadır bu şey. Muannaz mı müzakkar mı? Muannaz. Buradan aldığın yıkarın ya. Muannaz lafız var mı yok mu? Azim ve hatun. Ha, ne miydi o muannaz lafız? Qaysi biri xotiraga qaytam, azizmaga qaytam, masalaga qaytam? Masalaga. Ha, ular qolganlari sifat ular. Hammasi muannas bo'lsa oldidagi muannasga qaytib qolavermaydi. U muannasdan bo'ladi gohida sifat bo'ladi. Hozir shuning uchun bu nima? Masalaga qaytadi. Ya'ni bu masala shunaqa masalaki, o'zini e'tiqod qiluvchisini jahannamga yiqitadigan masala. To'rdingni foyli kim ekan? Nima yiqityapti jahannamga? Masala. Masala yiqityapti. Demak, to'rdingni foyli kim? Masala bular. O'sha zamir hiya masalaga qaytadi. Mu'taqidi ha de ham ha zamir nimaga qaytadi? O'sha masalaga qaytadi. Jahannamga yiqitadi. Lianna zalika musodimatun lil manquli wal maquli. Chunki bu yuqoridagi e'tiqod ya'ni musodima degani qarshi chiquvchidir. Musodima o'sha fa'ala yufa'ilu vazdan olingan ism fa'ilda. Yufa'ilidan olingan nima? Ism fa'il. Sodama yusodimadan olingan musodima ism fa'il. Bu musodima deb nima nazarda tutyapti? Bu ham o'sha yuqoridagi masala ya'ni. Shuning uchun ham muannas qilib keltiryapti-yu musodima tun deb. Nima nazarda tutyapti? O'sha masalani. Chunki bu masala demoqchi ya'ni. Chunki bu e'tiqod teskaridir bu masala manqulga ham ma'qulga ham. Manqul deganligi naqldan olingan. Naql qilingan narsalar. Ular nima? Naql qilingan narsalar Qur'on va Sunnat. Naql qilingan narsalar nima bizga? Qur'on va Sunnat. Demak, bu Qur'on sunnatga ham teskari, ma'qulga ham teskari degan aqlga ham teskari. Ya'ni aqlga ham teskari deganligi qanday? Chunki bir odam Rasulullohni payg'ambar desa, bu nima degani? Men bilmasdim, shu odam bilar ekan, shu odam meni to'g'ri yo'lga boshlaydi degani. To'g'rimi? Shu payg'ambarga iymon keltirishdan maqsad nima? Men Allohning maqsadini o'zimcha bila olmas ekanman. Ha, shu odam bilar ekan, shuning uchun unga ergashishimiz kerak ekan degan. Ha, bu odam bilaylar, Muhammad Rasululloh desa-da, lekin bilgan qilib turaversa bu ma'qulga ham teskari emas, teskarida bu. Ma'qul deganligi, ya'ni sen nimaga ergashding endi o'zotga? Nimaga o'zot payg'ambarni e'tiqod qilding? Shuning uchun edi aslida. Demak, aqlga teskarilik ana shundan bo'ladi. Vaqad kana an-nabiy sallallohu alayhi vasallam yaqulu fi khutbatil jum'a. Rasululloh juma xutbasida aytardilar. Amma ba'd hamma xutbada aytadilar. Xutbay hojat dedigi buni. Hamma xutbada aytadilar. Amma ba'd degandan keyin eng birinchi aytadigan gap nima? Fa inna khayral hadisi kitobulloh. So'zlarining eng yaxshisi Allohning kitobi. Shuning uchun talib ilmlar, talib ilmligidan shu narsani o'rganish kerak. Bir narsaga dalil olib kelmoqchisiz, bitta ma'ruza qilmoqchisiz, agar o'sha narsada savolingizga javob yoki o'sha ma'ruzangizga javob oyatdan bo'lsa, boshqaga o'tmang. Oyatdan bo'lsa, boshqaga o'tmang. Birinchi oyat keltirishni o'rganing. Dars boshladingizmi, ma'ruza qilyapsizmi, savolga javob beryapsizmi, o'sha narsaga oyatdan dalil bormi? Boshqaga o'tmang hali. U eng asdaqul hadis kitobulloh degani shu, ana shunda tajribada qo'llash shunda bilinadi. Asdaqul hadis, khayrul hadis kitobulloh, Allohning kitobi eng yaxshi gap. Va khayrul hadi hadi Muhammad, eng to'g'ri yo'l ana Muhammad alayhisolamning yo'li. Akhrajahu Muslimun. Mana shuni nimaga hamma xutbada shu gap bilan boshladilar? Bizga bu sherdek bo'lib qolgan masalan hozir. Chunki odamlar shuni eslatib turish kerak har vaqt. Takror bo'lsa ham eslatib turish kerak. Har yurgan yo'lingda hisob kitobingni qilib yur, boshqa yo'lga ergashib ketma. Rasulullohning yo'li bu, eng to'g'ri yo'l degan. Akhrajahu Muslimun. Va g'ayruhu Muslimun va boshqalar chiqargan buni min tariqi Ja'far ibn Muhammadin an abihi an Jabirin bihi. An abihi Muhammad ibn Ja'far otasidan rivoyat qilgan, otasi Jabirdan. Bihi deganligi bi hazal hadis degani. Bi hazal hadis. Mana shu hadis rivoyat qilgan. Fala shakka wala rayba. Endi buni foydasi nimada ko'rdi? Ya'ni musulmon odam to'g'ri e'tiqod qiladi albatta. Rasululloh yo'li nima? Eng xayrul hadi hadi Muhammad bi e'tiqod qiladi. Buni foydasi ko'rinadiki, siz modamiki shuni e'tiqodni qildingizmi? Hozirgi kunda hali Alloh taolo oyatda aytgandek aytdi-ku, xuddi shu oyatni hozirgi kunda ham aytasiz. Tamalakum fil munafiqina fi'atayn wallohu arkasahum bima kasabu.
Nima bo'lyapti sizlarga? Musulmonlarga xitob bo'lyapti. Munofiqlar deb ikki bo'lim olgan sizlar. Ya'ni hozirgi kundagi masalan o'sha kimdir keladi, hokimlarda shu noqiz islom bilan deydi, shu Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmayapti, kofir bo'ldi deydi. Kimdir keladi, yo'q, Alloh nozil qilmagan bilan ikki xil bo'ladi deydi, kofir bo'ladi yoki kofir bo'lmaydi deydi. Nima bo'lganda ham o'sha odam xoyrul hadi, hadi Muhammad degan narsaga amal qilmayaptimi? Nima bo'lganda ham? Endi shunday bo'lgandan keyin kim qilmaydi o'sha ishni? Xoyrul hadi, hadi Muhammad degan narsaga shu munofiq o'xshagan odamlar amal qilmaydi. Endi nimaga shuni deb biz ikkiga bo'lib olishimiz kerak? Xuddi shuning uchun aytgan Alloh taolo: "Famalakum fil munafiqina fiyatay." Nima bo'lgan sizlarga munofiqlar deb ikkiga bo'lib olgansizlar? Nima bo'lganda ham baribir Rasulullohning yo'liga xilof qilgan odam bo'ldi bu. Ana shu kerak bizga. Ana o'shani deb ikkiga bo'lib olmaymiz biz ya'ni. Hala shakka va rayba, shubhasiz, shaksiz anna hadi Muhammad sallallohu alayhi vasallam akmalul hadi. Muhammad sallallohuning yo'llari eng komil yo'l. Li'annahu wahyun yuha ilay. Chunki bu vahiy Rasulullohga nozil qilingan vahiy. Gap yo'q, Muhammad sallallohu shaxsiyati uchun emas. U kishi tutgan yo'l qanaqa yo'l? Alloh tomonidan chizilib berilgan yo'l. O'shanda gap. Biz Rasululloh shaxsiyatiga bog'liq qilayotganmiz yo'q, biz xoyrul hadi, hadi Muhammad. Lekin nasroniylar shu joydan tutatdi kelib yo'qdi musulmonlarni. Sen deydi, Muhammadning yo'li bilan eng to'g'ri yo'l deysan. Muhammad hamma aytgan gapiga amal qilasan. Muhammadni o'zing demak iloh qilibsan deydi. Muhammad kim deydi? Oddiy bashar desangiz, demak nimaga unda sen basharni oddiy odamning gapini, hamma gapini qo'li quruq olaveribsan deydi. Biz ham xuddi shundaymiz deydi. Insonni hamma gapini olaveryapmiz deydi. Demak, ambiyada musulmon odam dovdiramaydi. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shaxsiyatiga bog'liq qilganim yo'q. U zotga chunki Alloh taolo u haqida aytib qo'yibdi, "Va mana tilqonil havad." Shuncha surattirib qo'ydi sahobalarni Alloh taolo. Sahobalar so'rashdi, "Rasululloh, siz ham odamsiz. Odamga o'xshab g'azab qilasiz, odamga o'xshab xursand bo'lasiz. Shu paytda hamma gapingizni yozaveraylikmi biz ham? G'azabingiz kelgandek gaplaringiz bor, xursand bo'lganingizda gapirgan gaplaringiz bor" deganda Rasululloh "Favallati nafsi biyadihi haq la yakhruju illa haq" deganlar. Og'izlarga ishora qilib, "Nafsim qo'lda bo'lgan zotga qasamki, haqdan boshqa gap chiqmaydi, yozaveringlar. G'azab chiqsam ham haq chiqadi, rost xursand bo'lib gapirsam ham haq chiqadi. Shuning uchun yozaveringlar hammasini" deganlar. Ana shunga ishonib biz Rasululloh sallamga hozir hamma aytgan gaplarga erishyapmiz. U kishining shaxsiyatiga sig'inganimiz yo'q, nasoniylarga o'xshab. فلا شك ولا ريب أن هدي محمد أكبر الهدي لأنه وحي يوحى إليه شو كيبو وحي در أكشيك وحي قلنا يوحى النائب فايل كم يخيط هذا إليه كم يوق يوحى النائب فايل كم يخيط وحي يخيط وحي وحي قلنا هذا كم يخيط وحي قلنا هذا إليه محمد عليه السلام يوحى إليه Oddiy gaplar har kim o'qib eshitib yuradi degan, lekin shuni tushunib olish kerak. Ya'ni mavzuni tushunish uchun o'sha kalomni haqiqiy bir tagidagi ma'noni tushunish uchun tadabbur dedik-ku. Qur'onni tadabburi nima degani? Qur'on tadabburi degani dabaradan olingan dubur. Ya'ni bunday qaraganingizda tushuniladigan ma'no bor Qur'onda. Masalan, vahiy yuha ilay. In huwa illa vahiy yuha ilay. Har kim eshitgan oyatsiz tushunyapsiz, to'g'rimi? Lekin tadabbur degani shuning orqasida boshqa yana ma'no bor. Chuqurroq ana shuni yorib ichiga qarasangiz boshqa bir ma'no bor yana. Chuqurroq ma'no. Shu tadabbur deyiladi. Bunday qaraganingizda o'tib ketaverganingizda u shunchaki fahm deyiladi. Vahiy yuha ilay deb o'tib ketaverasiz. Lekin yorib ko'rish kerak. Nima bu va yuha? Nima vahiy qilinadi? Nima qilinadi? Vahiy qilinadi. U vahiy nima? Alloh tomonidan kelgan narsa. Kimga qilinyapti? Rasulullohga vahiy qilinyapti. Demak Rasulullohning aytgan gapi Allohning aytgan so'zi degani. Demak Alloh Rasululloh aytgan gapi Allohning aytgan so'zi degani. كما قال الله جل وعلا إن هو إلا وحي يوحى إليه إن هو deganligi u huwa zamirdan maqsad osha Rasululloh aytayotgan so'zlari faqat vahiy xolos u kishiga vahiy qilinayotgan Rasululloh aytayotgan so'zlari huvadan maqsad vahyun yuha iley va lidalika ajma al ulama shuning uchun ham ulamolar ijmo qilgan alladina yu'tadu bi ijma'ihim ijmosi e'tiborga olingan ulamolar ijmo qilgan ala anna sunnata hiyal aslu sani shunga ijmo qilishganki sunnat ikkinchi asl hisoblanadi bizda shariat islomining usullaridan ikkinchi asl hisoblanadi. Asl degandan maqsad ya'ni ikkinchi asos demoqchi. Birinchi asos bizda nima dedik? Yuqorida aytganimizdek nima? Qur'on. Ikkinchi asos nima bizda? Shariatni o'rganadigan sunnat. Shuning uchun aytayaptiki, ahli sunna va jamoalardan ijmo borki, ijmosi e'tiborga olingan insonlardan ijmosi bor. Ana bu yerda muhim nuqta. Masalan, ijmo qildik. Butun ulamolar hozir masalan ahli sunna jamoa ulamolar qabr azob borligi ijmo qildi. Hop, masalan hizb tahlil jamoatidan so'rasangiz, ijmo hujjatmi yo'qmi desangiz, hujjat deydi. Kecha aytdi-ku usul bilan. Hujjat nima desam, Qur'on sunnat ijmo dedi.
qiyos dedi. Ha, ijmo ta'al. Ahli sunna va jamoa ulamolar ichida ijmo bor qabr azobi borligiga, ijmo. Endi kim xilof qilgan u ijmoga? Qadariylar, mu'tazililar xilof qilgan. Qadariylar, mu'tazililar xilof qilgan. O'shalarda aqidasida qabr azobi yo'q. Ularda aqidasida. Ular endi nima ijmoga xilof qilganligi ijmomizga turib qo'yamiz. U kim ular ular? Masalan, Muhammad alayhissalom Allohning rasuli ekanligiga ijmo bormi? Bunga yahudiylar, nasroniylar xilof qildi. Bu o'zgartirdimi ijmoni? Shuning uchun aytayapsizki, ijmo deganda butun yer yuzi birlashadi degani emas. Bizga kerakli odam birlashadi. Ijmo nima? Bizga hali gapi mutabar odam birlashadi. Shuning uchun ham kelib olib manolar hozir ijmo yo'q deydi. Hizb tahlidagilar. Qabr azob borligi. Qanday ijmo yo'q? Nimaga ijmo yo'q deb siz aytadik? Chunki men mu'tazililardan falon olim xilof qilgan, qadariylardan falon olim xilof qilgan deydi. U bizga xuddi nasroniy bilan yahudiy rasulullo payg'ambarligiga xilof qilganlik bilan barobar-ku. Nima xilofdan e'tibori bor deysiz ya? Hech qanaqa e'tibori yo'q. Shuning uchun aytayaptiki, nima deyapti? Ajma'al ulama, ulamolar ijmo qilgan. Qanaqa ulamolar? Allazini yu'tadu bijma'ihim. Ijmosini e'tibor yo'llaydigan ulamolar ijmo qilgan. Ha, qaran qasamga kerak emas bizga ijmoga ham. Shu dehqonlar ijmosi ijmo deyilmaydi hech qachon. Bizga olimlarda ijmosi ijmo bo'lishi kerak. Ya'ni shu allazini yu'tadu bijma'ihim deb shuncha. Yu'tadu bijma'ihim. Ijmosi yu'tadu degan e'tiborga olingan. Ijmosi e'tiborga olingan ulamolar ijmo qilganki, nimaga ijmo qilgan? Ala shu narsagaki, anna sunnata hiyal aslu sani min usuli tashri'il islomiy. Sunnat bu ikkinchi asl hisoblanadi, islom shariatining usullaridan bo'lgan ikkinchi asl hisoblanadi. Va annaha mustaqillatun bi tashri'il ahkam. Bu sunnat mustaqildir hukmlarni shar'iy qilishda. Ya'ni yo'qda Qur'onda kelmagan bo'lsa ham sunnatni o'zi ham mustaqil bitta hukmni shariat qilaveradi. Mana qabr aliga shu qottana shu gapni gapiramiz. Shiyalarga o'xshab, hizb tahriga o'xshab, hozir Qur'onda yo'q deydi. Ochiq yo'q deydi Qur'onda. Qabr azob degan gap deydi. Ha, sunnatda bor kelsangiz, sunnatni o'zi yolg'iz aqidani isbot qila olmaydi deydi. Bu ahli sunna va jamoa ijmo qilgan. Sunnat mustaqil ravishda aqida ham isbot qiladi, ahkom ham isbot qiladi. A chunki shu Qur'onni qanday tushunamiz bo'lmasam biz? Mayli aytingki, Qur'onda bitta oyat bor deng mayli. Aqida, aqida oyati bor deng. Shu aqida oyatini maqsad nima ekanligini qanday tushunib olamiz? Yoki bizga kim keltirdi shu oyatni o'zi? Bo'ldi-da, demak, nimaga Rasululloh orqali kelgan oyatga ishonasan-da, Rasululloh orqali kelgan hadisga ishonmaysan? Yoki o'zingga to'g'ridan to'g'ri tushyaptimi oyat? Nima degan ahmoqchilik bu? To'g'ridan to'g'ri kelyaptimi yoki o'zingga oyat? Kim orqali kelyapti o'sha oyat senga? Rasululloh orqali kelyaptimi? A, bo'ldi-da, Rasululloh orqali kelgan so'zga ham iymon keltir unda deydilar. Mustaqil bu sunnat. Bu hadisga keyin teskari chiqadimi? Teskari chiqadi. A, u qachon sunnatni olaman deydi? Mutavotir bo'lsa deydi. Ha, mutavotir bo'lsa. Endi ahli sunna va jamoa e'tiqodida mutavotir bo'lgan hadis bor yo'g'i bitta. Nima degani? Mutavotir deganligi shu darajada ko'p adatlik insonlar rivoyat qilganki, uni hisob kitobi yo'q darajada adat ko'p odamlar rivoyat qilgan. Ana shu nima deyiladi? Mutavotir deyiladi. Shu darajada ko'p rivoyat qilganki, odamlar uni yolg'onga kelishib bo'lmaydi. Masalan, tarixda Muhammad alayhissalom degan o'tgan payg'ambar borligiga, payg'ambar demagan taqdirda ham o'sha shaxs, o'sha zot tarixda o'tganligini biror kishi inkor qila olamizmi? Yahudi bo'lsa, nasroniy bo'lsa, inkor qila olamizmi? Inkor qila olmaydi. Ana shu nima deyiladi? Mutavotir deyiladi. Hamma tan olgan. Payg'ambar bo'lsin, payg'ambar bo'lmasin, lekin umma olganda shu odam borligini, shu odam mana shu dinga chaqirganligini hamma nima qilgan? Tan olgan. Kofir bo'lsin, musulmon bo'lsin. Mutavotir shunaqangi darajada mashhur narsani mutavotir deyiladi. U hizb tahrir jamoatining e'tiqodida bitta hadisdan aqida olish uchun ana shu darajada bo'lish kerak. Shuning uchun aytayapmizki, unaqangi hadis bor yo'q bitta o'zi. Man kadiba alayhi muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Kim menga qasddan yolg'on to'qisa, joyini jahannamda tayyorlaversin degan hadis. Uni hamma biladi bu hadisni. Shu islomga o'zini nisbat bergan toifalar borki, hammasi biladi. Endi to'g'ri, boshqa mutawatir hadislar ham bor, lekin u mutawatir hadislar boshqa mutawatir bo'lgan hadislar muttafaq alayh mutawatir emas. Butun islomda musulmonman degan odamlar o'rtasida muttafaq alayh bo'lgan mutawatir ana shu hadis xolos. Boshqa hadislarda kimdir mutawatir deydi, kimdir aytadi yo mutawatir emas bu deydi, hali yetmadi o'z darajasiga deydi, ixtilof bor. Ixtilof bo'lgandan keyin modomiki hizb tahrirni o'zining aqidasi bo'yicha hujjatlikka yaramaydi u. Endi demak, hizb tahrir aqidani qaydan olish kerak? Faqat shu hadisdan olish kerak. Nimasidan aqida oladi bu hadis?
bitta ahkom keladi. Kim menga yolg'on gapirsa, jon jahannam terlaversin. Hamma aqidasi shundan olish kerak. Endi agar undan olmayman, faqat Qur'ondan olaman desa, Qur'oniy bo'ladi, qo'yadi. Qur'oniylar bizni to'q kofir bo'ladi. Shu odamlar chiqishini bilib aytganlar Rasululloh: "La alfayanna ahadakum muttakiun ala arikati." Subhanalloh, Rasululloh ko'rib turganda gapiradilar. Biror talaringni uchratmayki, stoliga suyanib, oyog'ini chaqib, chakalak qilib o'tirib olib, anaqa qilib Qur'ondan olib kelibsizga. Fa vajadna fi kitabil akhazna. Nimani Allohning kitobida topsakini biz olamiz. Boshqasini olmaymiz degan odamni birortasini uchratmay, men undan bezorman, yo'q, yiroqman undan odamdan deganlar. Shunaqa qilib o'tirib oladi-yu. Kibr bilan. Ana shunaqa qilib o'tirib olib, Qur'ondan olib kelibsizga. Mutawatir olib kelibsizga. U sahih bo'lsa ham bizga ketmaydi, xabar vaqt degan gapni uchratmay deganlar. Ala bilib qo'yinglarki deb keyin o'shanda aytganlar: "Inni utitul Qur'ona va mislahu ma'ahu." Menga Qur'on berildi. Bu Qur'onni mislidek hadislar ham berildi. Qur'onni mislidek hadislar berildi deyapti. Bitta dona hadis berildi menga demayapti aqida olish uchun. Man kazib alayhi mutaammilan degan hadis yani. Qur'onni mislidek berilgan hadis hozirgi kunda mana Sahih al-Buxoriy, Sahih Muslim deydilar. Ana shu kitob Qur'onni mislidek kitob. Bu kitob ya'ni sahihligi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ichidagi hadislar. Shuning uchun ham Abu Hanifani shogirdlaridan biri Alloh alam. Imom Muhammad midi, Imom Abu Yusuf midi, yoki qaysi biri shogirdlaridan birida yodimdan chiqib qoldi, katta imomlardan birini shuga Rasululloh sallam kirganlar. Biz aytdik, Rasululloh nima dedilar? "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani." Kim meni tushda ko'rsa, haqiqatda tushda ko'ribdi meni deganlar. U imom haqiqatda Rasululloh siyratida ko'rgan tushda. Haqiqiy siyratda. Hali aytganimizdek, masalan, sapsariq odam turmagan meni Rasululloh man. Yoki qopqor odam turmagan meni Rasululloh man. Haqiqiy Rasululloh siyratda kelgandek sifatlardagi zot turib meni Rasululloh man degan. Haligi imom mana Abu Hanifaning shogirdlariga qaralganda, aksar holda ular shu fiqh bilan shug'ullanadi-yu. Fiqhda ijtihod qiladi, fiqhda istinbot qiladi. Ya'ni Abu Hanifaning mazhabi o'sha fiqh hadisda zaifroq. Asosan nima bilan shug'ullangan ular? Fiqh bilan shug'ullangan. Chunki Rasululloh haligi imomga qarab aytganlar: "Qachongacha bu kitobni o'qiysan, mana fiqhni" deganlar. Shuna kirib. "Meni kitobimni o'qisang bo'lmaydimi?" deganlar. Haligi imom: "Yo Rasululloh, sizda ham kitobingiz bormi? Ayting, o'qiylik sizning kitobingiz. Qanaqa kitob?" deganda, "Sahih al-Buxoriyni o'qi meni kitobim" deganlar. Shuning uchun aytamiz-ku, bu hozirgi kunda biz o'qiyotgan narsa, mana zeriksanglar ham, bu Rasulullohning kitobi bu, Sahih al-Buxoriy. Lafzda kelganmi Sahih al-Buxoriy? Ha, tushida aytgan Rasululloh o'sha imomga. "Meni kitobimni o'qisang bo'lmaydimi?" degan. "Qaysi meni kitobim? Sizning kitobingiz" deganda, "Sahih al-Buxoriyni o'qi" deganlar. Sahih bo'lmagan. Ha? Buxoriyundan keyin chiqqan, shuning uchun men hozir aniq eslolmayapman-ku o'sha. Yo, Sahih al-Buxoriy degan. Aytdim-ku, shuning uchun men eslolmayapman hozir qaysi imomligini. Buxoriyundan keyin chiqqan aslida. Abu Hanifadan keyin chiqqan. Lekin u shogirdlari davrida bo'lganda, masalan, Imom Shofiydan Imom Ahmaddan hadis olgan-ku Imom Buxoriy. O'sha davrlarda yashaganda, ular davrlarda. Faqat Abu Hanifa davrida yashamagan xolos. Bu o'sha fuqarolardan bittasi, men hozir yodimga kelmayapti qaysiligi, shuning uchun ham aytmadim. Lekin Rasululloh shu lafzni o'sha odam tushida aytgan. Biz tushga amal qilmaymiz, to'g'ri. Ya'ni tushdan shariat olmaymiz, to'g'ri. Lekin tush shariatga muvofiq kelsa, shariatni yanada quvvatlaydi deydilar. Tush shariatga muvofiq kelsa. Rasululloh shuning uchun aytganlar, uni kitobini o'qimaysan, Sahih Buxoriy deydilar. Uzoqlashmaylik. O'zimizni ichimizdan bitta misol aytaman sizlarga. Mana shu darsga qatnashib yurgan bir birodar. Sahih Buxoriyga qatnashib yurardi. Tush ko'rdim dedi. Menga aytmagan, bir birodarga aytibdi. Shunda Rasululloh mana shu majlisda o'tiribdi ekanlar. Haqiqiy siyratda kelgan Rasululloh. Mana shu majlisda o'tiribdi ekanlar. Sahih Buxoriy o'qiyapmiz ekan. Bitta hadisni o'qdik Sahih Buxoriydan. Rasulullohga qaradim: "Yo Rasululloh, shuni siz aytganmisiz?" dedim. "Ha, men aytganman, o'qi" dedilar. "Men aytganman shu hadisni, o'qi" dedilar. O'zimiz ichimizda bo'lgan gap, o'zimizni bolalardan birida bo'lgan gap. Endi odamga aytdik, Rasulullohning sifatida ko'rildimi? Rasululloh bo'ladi. Boshqa bo'lmaydi. Ha, endi shuning uchun ham kim o'sha Sahih al-Buxoriydagi bitta hadisni men olmayman desa, bu kufr bo'ladi. Shuning uchun aytdik-ku, bitta odam agar aytsa-ki, agar Sahih al-Buxoriydagi hadis zaif bo'lsa, xotinim taloq bo'lsin desa, xotin taloq bo'lmaydi hech qachon. Zaif bo'lmaydi. Chunki zaif emas hech qachon. Agar aytsa-ki, Sahih al-Buxoriydagi hamma hadislar sahih bo'lsa, xotin taloq bo'lsin desa, xotin taloq bo'ladi. Chunki hamma hadis sahih undi. Chunki undagi hamma hadis nima? Sahih, buni ulamolar ittifoq qilgan.
Bunga ulamolar ittifoq qilgan. Al-Buxoriy zaiflikni topgan. Yo, u zaiflik Sahih Buxoriyda nimada? Sahih Buxoriy deganimizda hozir biz Sahih Buxoriydagi usul hadislarda aytayapmiz. Sahih Buxoriydagi usul hadislar degani Imom Buxoriy isnodi bilan keltiradi, uni sanadi bilan keltirilgan hadislar. Imom Buxoriyda muallaqotlar bor, uni haqida gapirganimiz yo'q biz hozir. Muallaqotlar degani Buxoriy masalan Rasululloh falonday degan ekan deb ketadi, sanadini keltirmaydi. Falon sahobiy falonday degan ekan deb ketadi, sanadini keltirmaydi. O'shanda zaiflar bordir, unda haqiqatan muohazatlar bor. Lekin biz hozir isnod bilan keltirilgan hadislarni aytyapmiz. Haddasana, haddasana, haddasana deb keltirilgan hadislar. Aniq hadislarda ichi zaifi yo'q. Unaqa hadislarni ichida zaifi yo'q. Manzuhi bordir, boshqasi bordir, lekin zaifi yo'q. Ya'ni aytmoqchi bo'lganligim, bu kelsada shuning uchun hozirgi bittasi shunaqa qilib men Qur'onni olaman faqat, uni olmayman desa, bu o'sha Rasululloh ta'ligi tushib qo'ying haligi hadisga azdi, kufr bo'ladi. Menga Qur'on berildi va uni mislichalik kitob berildi. Bitta dona hadis berilmadi, bu mislichalik qilib, ya'ni. Bu odam to'g'ri bersin mana shu aqidaga dalilni. Ya'ni Qur'ondan hadis aqida olish mumkin. Yoki xabar vaqtdan aqida olish mumkin emas degan aqidani topibsin. Qayda chiqadi uni qilsa? Bizning ziddiga dalillar bor dedik-ku, sahobalar qibra burildi deganda aqidami bu? Aqida o'zgaryapti. Qibra burildi degan. Sahobalar bitta odamni gapindim, namoz o'tguncha qida burilib qoldi. Qiyomatga shu maqtov bo'lib qoldimi o'shalarga? A, demak, bo'ysunib bitta hadis kelsa bo'ysunsak, mana bu qiyomatgacha bizga mazammat bo'lmaydi ekan mana. Maqtov bo'lar ekan. Yani biz ne bir akıl faraset bilen öyle kurganda ilimini koyun. Resulullah ki bilmezsen bu yüzden koyup ben o sahih digenliği için Allah Teala özür etse yakışırak mı? Ya ki Allah Teala'ya bağırıp sahih bulsa yani demek ki bu yüzden ben deyince çünkü haber vakti deyip durgan yakışır mı? Akıl bana ayet edin. Ben şu Bukhari'ni Muhammed'i bilerdim. Şu sahih digenliği için şu hadiske işandım da şu adamga işandım şunu bize gerektim şunu sahih de öyletmen de ben şu itikad kıpmam ben digen de. Ne ziyan kurarız? Agar o'sha e'tiqod bo'lmagan taqdirda. Ertaga Alloh taolaga borganda nimaga e'tiqod qilmading desa, chunki xabar vaqti dedi. Sahihmi desa, ha sahih dedi. Nimaga e'tiqod qilmading? Chunki xabar vaqti degan. Bu suvzon munofiqlik alomati bu. Hali Alloh taolo oyatda aytdi-yu, inna katiro minat nima? Oyat zon oyati. Ha? Istani bu katiro minat don. Inna ba'da zonni ism. Ko'p gumondan chetlaninglar. Bunaqangi ba'zi gumonlar gunoh degan. Mana shunaqangi qilib odamiki sahih deb turgandan keyin hadisni uni xabar vaqt deyishlik gumon qilishmi? Kimga gumon qilish? O'zingizga emas, o'lmaysizmi o'zingiz xizmat ta'rif bo'lib. O'sha hadisni jamlagan Buxoriyga gumon qilishlik. Uning shu ummatdan olgan shayxlari bor. Rasulullohgacha yetadigan. O'shalarga gumon qilish, tobiinga gumon qilish, uni tobiinni eshitgan sahobaga gumon qilish. Sahoba aytdi deyapti Rasululloh, aytmagan narsa. Shuncha odamga yomon gumon qilasiz. Xabar vaqt deb turib yani. Endi ba'zidan ism deb turdi Alloh taolo. Bu bir-biriga qilgan gumon gunoh. Shuncha odam mana bu olimlarga qilgan, sahobalarga qilgan gumon emas hali endi. Walizalika ajma'ul ulama, xo'p, shuni o'qidik, demak, va annaha mustaqillatun bi tashri'il ahkam va bu sunnat mustaqildir. Annaha zamir nimaga qaytar ekan? Sunnatga. Sunnat mustaqildir, ahkomlarni shariat qilishda. Ya'ni mustaqil sunnat bilan ham ahkom shariat bo'laveradi. Ahkomlar shariat qilinaveradi. Vahya kal Qur'oni, bu xuddi Qur'ondek. Vahya nima? Sunnat u Qur'ondek. Fit tahlili va tahrim. Halol qilishda ham, harom qilishda ham. Bir narsani halol deyishda ham, bir narsani harom deyishlikda ham. Qur'on bilan sunnat barobar. Validalika jaa an-nabiy sollallohu alayhi vasallam annahu qala li Umar. Shuning Rasulullohdan hadis kelgan. Rasululloh Umarga aytgan ekanlar. Lamma ra'a ma'ahu kitaban. Umar bilan bir kitobni ko'rganlar, maktubni ko'tarib yurgan degan. Umar bilan bir maktubni ko'rganlar, kitobni. Ma'huz amir kimga qaytar ekan? Umarga. Kitaban asobahu min ba'di ahli kitob. Umar uni olib olganda asobahu degan uni olganda ba'zi ahli kitoblardan olib olgan kitobni ko'tarib yurgan. Tavratmi, Injilmi Umar ko'tarib yurdi. Shunda Rasululloh aytganlar: "Am mutahawwikuna fiha ya ibn al-Xattob?" Ey ibn al-Xattob, sizlar shu Tavratga, shu ahli kitoblarga kitobiga shug'ingizlarmi? Shunga qiziqasizlarmi? Mutahawwikuna degan. والذي نفسي بيده نفسم قلده بولغان ذاتке қасамки لقد جئتكم بها بيضاء نقيه мен сизларга келтирдим-у шу китобни оппоқ покиза ҳолатида яъни расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ўзгартирилмаган янги ҳолатдаги Аллоҳнинг каломини олиб келдилар-у нима ҳожат бор яна энди кўтариб юрганингизни деятдилар ҳа Yahudiy kitobi. Hozirgi kunda ham o'sha Hizb ut-Tahrir jamoati. Qachon bo'lsa mana bu kitobchasi bor. Taqiyiddin Nabohoniy yozgan kitobi.
Taqiyidun Nabahoniydan o'shalardan to'lardan qolgan kitobi bor-da, bir aqida kitobi Hizb Tahrir. Tug'ilgandan o'lgancha shuni o'qiydi, boshqa hech narsa o'qimaydi. Go'yoki Rasulullohga shu kelgan. Qayerdan odam? O'sha odam yozgan-da u imom o'shani. O'sha imomlar yozgan o'sha kitobni ular. U kitob u siyosat kitobi, buni qilish kerak, buni qilish kerak, quruq gap. Ichida bir tekta oyat kelib qoladi kelsa, quruq gap. Qur'on bor, sunnat bor, o'shandan ol aqidani. 50 yil oldin kelgan insondan olaman demasdi. Alloh va'da berib qo'ydi, qiyomatga qadar saqlayman deb shunga. Bek laqojitukum biha deganda maqsad nima? O'sha Allohning kitoblarini men keltirdim sizlarga mana. Baydo oppoq holda, ya'ni bulg'onmagan holda. Naqiyatan top-toza holda, o'zgartirilmagan holda. Al-hadisa akhrajahu Ahmad va g'ayruhu va fi isnadihi Mujalid ibn Sa'id. Hadisning isnodida Mujalid ibn Sa'id degan odam bor, to'g'ri. Qol anhu Ahmad laysa bi shay. Imom Ahmad va Mujalid ibn Sa'id degan odam haqida aytgan ekanki, u laysa bi shay degan. Laysa bi shay deganligi bu mag'rur odam degan. Hech kim emas u degan. Ya'ni zaif odam degan. Ya'ni hadis zaif demoqchi bo'lyaptimi? Hadis zaif demoqchi bo'lyapti. Va da'afahu va u odamni ham zaif degan, ya'ni Yahya ibn Sa'id ham va ibn Mahdiylar ham va boshqalar ham. Nimagin zaif bo'lsa ham keltiryapti. Mana qarang, yuqoridagi ma'no to'g'rimi nima bo'lganda ham? Yuqoridagi ma'no to'g'ri. Ahli sunna va jamoani imomlar shunaqa biladi. Siz ahli sunna va jamoani ajratmoqchisiz, ana shuni ajratib olasiz. Suzon odamlar bo'lmaydi. Bitta odam yomon gumon qilinsa ham, lekin shu bilan inni Rasululloh so'zini yolg'onga chiqarib yubormaydi. Ehtimol Rasululloh so'zi bo'lishi mumkin o'sha ham. Hayki shayton ham haqda aytdimi bir tilida? A demak, shayton haqda aytgan bo'lsa, bitta odam yo zaif bo'lsa ham haqda aytgan bo'lishi mumkin haqiqiy hadisda. Shuning uchun odamiki Qur'on sunnatiga to'g'ri kelsa, o'shani olib kelaverishadi. Chunki Rasululloh so'zini biz gumon qilib yolg'onga chiqarib qo'yganimizdan ko'ra, haligi kazzobga gumon qilganimiz yaxshi, yaxshi gapirgandir ehtimol. Haligi kazzobga rost gapirgandir ehtimol. Chunki bizga asos bor rost gapirgandir deyishga. Nima u? Mayda o'shanga xuddi to'g'ri kelgan ma'nolar bor, haqiqiy sahih ma'nolar. Ana shu uchun keltiraveryapti. Biz unga misol qilib aytdik-ku imomlarning so'zlarini. Ahli sunna va jamoat tugul o'sha Hizb Tahrirdan tan olaydigan imomlar bor. Hozirgi kunda chiqqan hamma tan olaydigan imomlar bor. Masalan, Ibn Hajar rahimahulloh, Ibn Taymiyya rahimahulloh, Imom Zahabiy, menga o'xshagan katta-katta imomlar bor. Abdulloh Muborak. Qaysi sohada qarang, o'sha imom bo'lgan odamlar bor. Hizb Tahriri ham tan oladi buni, boshqasi ham tan oladi. Xavorijiy ham tan oladi, Mojisi ham tan oladi. O'sha odamlar hadisga qanaqa amal qilganligini qarang, unaqangi yomon gumonlik bo'lmagan. Aytdik-ku, Abdulloh Muborak Zamzam to'g'risidagi hadis rivoyat qilib, bu hadis zaif degan. Lekin men zamzamni ichaman, qiyomatda tashna bo'lmasligi uchun. U zaif o'tib, lekin amal qilyapti. Ibn Hajar rahimahulloh. Zamzam hadisini zaif deb, men zamzamni Imom Zahabiydagi rijol ilmida olim bo'lish uchun ichaman. Nima uchun shunday qilgan ular? Chunki o'sha hadisga hurmat balandligida. Yolg'onga chiqarib qo'yib Rasulullohni so'zini yolg'on deganimdan ko'ra bitta kazzobga men modomiki dalil bo'lsa, o'shanikini har osilib tepib deb olganim yaxshi bo'ldi. Hop, shunday qilsak ham bo'laveradi inshaalloh.